o'zbekiston telekanalida oila olami hamkorimiz oila va xotin qizlar qo'mitasi bugungi mavzuyimiz aliment masalasi haqida bizga yetib kelgan murojaatlarning aksariyati aynan bugungi mavzu bilan bog'liq shulardan kelib chiqqan holatda biz bugun aynan mana shu mavzuda studiyamizga taklif etilgan malakali mutaxassislar bilan suhbatlashmoqchimiz studiyamizga xush kelibsiz demak bugun sizlar bilan aliment masalasi haqida suhbatlashamiz gaplashamiz va bildirilgan fikrlardan tele tomoshabinlarimiz o'zlariga yarasha xulosa va qandaydir bir foyda olsalar ma'naviy foyda demak biz o'z maqsadimizga erishgan bo'lamiz charos aynan mana shu mavzuning aliment masalasining dolzarbligi va qonunchiligimizdagi yangi kiritilgan bir o'zgarishlar haqida gapirib boshlab bersangiz efirni marhamat assalomu alaykum Uh, albatta mamlakatimizda har doim aliment undiruv aliment masalasi dolzarbligicha uh, bormoqda ya'ni o'sha oilalarimizni buzilishi farzandlar bu yerda manfaatsiz ota onani uh, o'rtadagi kelishmovchiliklari uh, sababli farzandlarga nisbatan demak aliment undiruvlarida de, yuzaga kelayotgan qiyinchiliklar har doim dolzarbligicha qolib kelmoqda shu qatorda muhtaram prezidentimizni farmonlariga ko'ra ikki ming yigirma to'rtinchi yil uchinchi yanvarda yanada mazkur sohaga demak yanada jiddiy qaralib yangi farmon qabul qilinmoqda u farmonga ko'ra yana belgilab berilyapti o'sha demak aliment undiruvlari masalasida yuzaga kelayotgan qiyinchiliklar davlat ijrochilarini demak uh, ijro hujjatlari uh, ko'pligi sababli ulgurmaslik holatlari hamma ijro hujjatlarini to'laqonli darajada demak ijro qilishda yuzaga kelayotgan qiyinchiliklar sababli demak ikki uh, yuz o'ttizta yana davlat ijrochilariga shtat ajratish masalasi uh, ko'rilyapti undan tashqari mazkur farmon <imitation> bilan umuman nafaqat aliment sohasida balki demak majburiyatlar restri kiritilmoqda bu ham katta o'zgarish sanaladi ilgari demak bizga ijro hujjatlari kelsa har xil holat bo'ladi firibgarlar yoki bo'lmasam jinoyat ishlari fuqarolik ishlari fuqarolar qarz olib demak qaytarmaslik sabablari shu holatlarda biza demak o'zbekiston respublikasi sud hujjatlari va boshqa organ hujjatlarini <imitation> ijro etish to'g'risidagi qonunni qirqinchi moddasi uchinchi qismiga asosan demak barcha harakatlarni olib borganimizdan so'ng ijro hujjatini tamomlar edik demak ijrosiz undiruvchiga qaytarib berar edik hozir mazkur mm -hmm. farmon bilan belgilab berilyaptiki demak ijro hujjatini majburiyatlar kiritilyapti ki, ya'ni kiritilyaptiki bunda agarda undiris imkoniyati bo'lmagan taqdirda ham ijro hujjati tamomlanmayapti oldin tamomlansa demak qarzdorlar uh, chet davlatlariga chiqib ketardi biza uh, ishni tamomlaganimizdan so'ng demak qarzdordan hech narsani talab qilolmaymiz toki Ta undiruvchi yana bizaga ijro hujjatini topshirmagunicha ijro hujjati tamomlangandan so'ng qarzdor fuqarolarimiz demak uh, ko'plab fuqarolardan qarz olgan yoki bo'lmasam o'sha aytib o'tganimdek ishonchiga kirib aldab demak qarz olgan holatlarida qaytarmaganda tamomlaganmi chet davlatlariga chiqib ketish holatlari kuzatilardi mana endi o'sha majburiyatlar reyestriga demak o'sha undiruv imkoniyati yo'q bo'lgan ijro hujjatlarini kiritganimizdan so'ng o'n yil davomida saqlanishi belgilab berilmoqda bunda demak o'sha qarzdor fuqaro tushunib yetadiki manimcha baribir o'sha qarzini qaytarish kerakligi o'n yil demak u hech qanaqa harakatsiz yuridik harakatsiz nafaqat yuridik harakatsiz umuman hayotda u ishlamasa baribir inson demak oilasini boqaolmaydi yoki o'zini hayoti shu masalada tushunib yetadiki u qarzini qaytarmay qochib yurmasdan qo'pol qilib aytganda demak qaytarmasa qonun oldida javob berishi ko'zda tutilmoqda u masalan ishga kirishi mumkin nomida mol mulk bo'lishi mumkin shu holatlarda demak bizani ijro hujjatimiz restrda saqlanadi hamda jarayonga olinadida ijro harakatlari amalga oshiriladi albatta bu bilan birgalikda har doimgidek demak birinchi o'rinda fuqarolarimizni manfaati ko'zda tutiladi bu, bunda ham belgilab berilmoqda demak qarzdorlik sabab davlat ijrochilari Uh, bankda turgan pul mablag'larini biza xatlab qarorga asosan xatlab undiruvni qaratishimiz mumkin lekin mazkur farmon bilan demak fuqarolarimizga belgilab berilmoqdaki mehnatga haq to'lash eng kam miqdorini yarmidan yarmi miqdorida qolishi kerakligi undan demak o'sha pul saqlangan holatda xatlov jarayonlarini olib berish masalasi ko'zda tutilmoqda yana bir muhim narsa demak ijro hujjatlari elektron tarzda bizaga kelishi bosqichma bosqich o'tib kelayotgan edik bunda o'sha elektron a, tarzda ijro hujjatlari kelishi ilgari demak sudlardan ijro hujjatlari qog'oz shaklda kelardi bu ham vaqtni ham demak ma'lum darajada o'sha iqtisodiy masalada ham zararli taraflari bor edi hozir elektron shaklda ijro hujjatlari tezkorlik bilan kelmoqda demak fuqarolarimizga undiruv choralarini amalga oshirishda tezkorlikka erishilmoqda shu masalalar haqida demak farmonda belgilab berilmoqda davlat ijrochilarini ham demak huquqni nimasini huquqiy ongini hamda bilimini nima qilish oliy darajada bo'lish maqsadida ularni o'qitish o'qitish masalasi ham ko'zda tutilib o'tilgan aytib o'tgan har bitta masalangiz bu katta o'zgarishda qonunchilikka kiritilgan katta o'zgarish va biz umid qilamizki aynan mana shu o'zgarishlar sabab aliment masalasi mojaroga aylanmaydi va to'g'ri va tez hal qilinadi degan umiddamiz <laughs> hozir abdujabbor aka qisqacha reklama vaqtiga yetib kelibmiz reklamadan so'ng albatta yana qaytamiz bizdan uzoqlashmang bugungi mavzuyimiz aliment masalasi hamkorimiz oila va xotin qizlar qo'mitasi allaqachon bizni ijtimoiy tarmoqlarimizga savollar kelishni boshlagan sizda ham savol bo'lsa mazkur masala bo'yicha bemalol ekraningiz ostidagi manzillarga murojaat qilishingiz mumkin jonli efir vaqtida mutaxassislarimiz imkon qadar javob berishga harakat qilishadi marhamat abdujabbor aka, fikringizni <impanze> davom ettirishingiz <impanze> <edithis>, mumkin assalomu <impanze> alaykum hurmatli teletomoshabinlar haqiqatdan ham yurtboshimizni chiqargan farmonlari bu juda bir kerak paytda va juda bir yaxshi bo'ldi sababi avvalambor nafaqat xodimlarga majburiy ijro xodimlariga qulaylik bu yerda fuqarolarni o'ziga ham qulaylik achchiq bo'lsa haqiqat borgan sari alimentga yozayotgan ajrimlar ko'payib ketyapti shuning uchun fuqarolar o'zini uyida o'tirib bularni saytiga kirib misol sudni o'zini sayti bor aynan o'sha aliment topshirish bo'yicha hujjatlarni raqamlashtirish deyilyaptiku hamma yoqda mana shunaqa qilib onlayn tarzda topshiriladi onlayn tarzda sud qabul qiladi va sud sud buyrug'ini chiqaradi u yerga sudga borish ham shart emas boshqa ham shart emas o'zini hmm. qonun qoidalari sud buyrug'i chiqadi sud buyrug'i e, avtomat tarzda bularga boradi hammasi bazada joylashgan bularga boradi bular endi ijrosini ta'minlashni boshlashadi mana mana shu birinchi kunda ko'rib chiqiladi bu ilgari mana misol uchun fuqaro hujjat yig'ardi sudga borardi o'sha fuqarolik sudiga fuqarolik sudga borgandan keyin misol uchun mana bunaqa narsada kelin andijonda turadi yo toshkentda turadi yoki u viloyat bu viloyat yashash joyiga beradi fuqarolik sudga misol uchun andijonda turadigan qizimiz borib toshkent shaharga rasxod qilib xarajat qilib boshqa qilib hujjat topshirgandan ko'ra onlayn shu narsani topshirib mana qulaylik bu birinchidan topshirgandan keyin sud buyrug'i chiqqandan keyin yashash joyiga majburiy ijro o'zi ishini boshlaydi mana eng katta qulaylik yana undan tashqari bu farmoyishni yana bir gapiradigan joyi mana boya aytib o'tdilar hattoki qarzdorlar ni o'ylab topil qarzdorlarni manfaati ham u yerda o'ylab ishlab chiqilgan ya'ni ularni bor yo hisobidagi uh, uh, puli yoki bir daromadi hammasi emas o'sha o'ziga yetarli joyi ularga ham qoladigan qismi bor shu ma'lum qismi olinib ularga ham yashashi uchun ularni ham hayot tarzi kechirish uchun ularga ham pul qoldiriladi mana shu joylari ham o'ylab topilgan keyin boya restrga qaytadigan bo'lsak haqiqatdan ham endi aliment to'lovchilarni ko'pi qarzdor bo'lib ketadi katta qarzlarga kirib ketadi ilgari haqiqatdan ham charos qizimiz aytgandegi qirq qirq bir bilan bekor bo'lardi endi bunaqa narsa mana o'n yilga реstr qilingandan keyin o'n yilni ichida shu odam qarzdor odam moshina olib qolishi mumkin uy joy olib qolishi mumkin yana bir narsalar qilishi mumkin bu hammasi nazoratda turadi shunday bir narsa mulk bir narsa mulk mulkli bo'lganda shundaq hisobga olinib bular o'ziga shu mulkni darrov olib keltirib shundan o'zini qismini undirishni boshlashadi bu ham bitta sharoit ya'ni aytmoqchimanki qarzdorlar <laughs> pulini ololmayotgan o'sha aliment ololmayotgan onalar ayollarimiz shu pulni olish yana sharoiti tug'iladi va yana bitta qisqacha savolda yuqorida aytganimdek nechi kun ichida u elektron ariza ko'rib chiqiladi va jarayoni boshlanadi majburiy ijro burosi organlariga sud hujjatlari va boshqa organ hujjatlari ijro etish uchun kelib tushgandan so'ng bir kunish bir kun ichida ijro ishi yuritish to'g'risida qaror qabul qilish masalasi ko'rib chiqiladi yoki uch kun muddatda demak mazkur qonunni sakkizinchi moddasi yigirma to'rt yigirma yettinchi moddalariga asosan ko'rib chiqiladi ya'ni u yerda qarzdorni undiruvchini tegishli demak ma'lumotlari to'g'rimi tug'ilgan yili manzillari o'sha demak qonun talabiga mosligini aniqlab yoki qaytaradi shu kamchilik bartaraf etib bizaga yana qaytarilish uchun bir kun ichida ijro ish yuritish qo'zg'atiladi hamda demak barcha ijro hujjatlariga qonunda demak belgilab o'tilgan muddat berish masalasi darhol aytiladi darhol ijro etiladigan ijro hujjatlari ham mavjud qolganlarga De, demak o'n besh kungacha ixtiyoriy muddat beriladi aliment undiruvlariga kelsak demak darhol ijro etiladi unga muddat berilmaydi mana qanday qulayliklar yaratilganda abdujabbor <coughs> aka sahobiddin aka lekin bu qulayliklarni biz xursand bo'lib aytishni ham xohlamagan bo'lardik chunki bu yerda ajrim haqida gap ketyapti oilani ajrimi va undan keyingi holat haqida shuncha qulayliklar yaratilayotgan bo'lsada yangi o'zgartirishlar kiritilayotgan bo'lsada sahobiddin aka lekin bu masala mojaroligicha qolmoqda baribir va yana bitta voqealikni o'qidim o'zingiz ham guvohsiz biz efir oldi mutaxassislar bilan gaplashib o'sha fikrlashib olganimizda hattoki shunday gap so'zlarni qilishgan aliment harom otalar shunday deyaptida demak bu balkim to'lashdan bosh tortishmi xullas dinimizda bu masalaga munosabat qanday bismillahi rohmanir rohiym alhamdulillah robbil alamin vasalot vaam rasulina muhammadin va ala alihi va vashabi ajmain avvalo assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh demak e, bu masala dinimizda umuman millatimizda nafaqaga ahli ayol deyiladi ya'ni oilaning nafaqasi oilaning nafaqasi vojib bo'ladi erga agar ajrashib ketgan bo'lsa ham bola tug'ildi farzand tug'ilgandan to voyaga yetgunga qadar otaning zimmasida uning nafaqasi yeb ichishi kiyinishi boshqalar bilan ta'minlanishi vojib bo'ladi ho'p endi mana shu ishni mana shu jarayonni bizni qonunchiligimizda aliment deb ataladi bu nomlanishda aliment deyiladi xolos lekin asl mohiyatda dinni buyurgan buyrug'i bo'ladi dinimizda hattoki mana shu darajadaki masalan bir farzandni emizishlikka ona qodir bo'lmasa yoki onadan boshqa bir ayol emizadigan bo'lsa shu to razoat emizishlik muddat tugagunga qadar emizayotgan ayolning nafaqasi ham otaga vojib bo'ladi emizayotgan ayolning u begona ayol lekin uni bolasini boqayotganligi uchun endi biz aytayotgan ajrimlarda biz aytayotgan bu shuncha imkoniyatlarda nima uchun muammolar vujudga keladi birinchisi o'sha biz yuqorida aytgandek onani jazolash maqsadida tamoman alimentdan qisish niyati ya'ni bu narsa haqida tushunchani tafakkurni otada yo'qligi ikkinchi tarafi ona tomonidan mana shu ishni yoki farzandlarni ta'minotini qurol qilib asli ta'minotni farzandlariga tasarruf etmasdan o'z ehtiyojlariga tasarruf etish holatlari ham vujudga keladi shuning uchun har yeah, yes. ikkala tomonda muammo juda judayam katta ammo har ikkala tomon ongli ravishda bu farzandimni haqqi masalanki ona aytsa bu farzandlarimni haqqi uni masalan men pardoz andozimga ishlatsam yoki sayohatga borib kelsam bu pulga yoki boshqa ishlarga amalga oshiradigan bo'lsam bu men uchun halol bo'lmaydi harom bo'ladi bu farzandlarimni otasi tomonidan berilgan ta'minoti deb qarasa ota ham bu onasi orqali sobiq ayolim <laughs> orqali <laughs> olayotganligi bilan farzandlarim uchun ajratilayotgan haq bu bunga ertaga men oxiratda albatta javob beraman degan nuqtai nazardan qarasa bu muammolar juda judayam katta fojiaga katta janjalga aylanmasdan o'z o'zidan yechilib ketadi demak sure. muammo har ikki tarafni bu narsaga nisbatan munosabatida hmm. mana shu munosabat mana shu haqidagi tafakkur torligi uchun shu muammolar vujudga keladi psixolog sifatida <laughs> alisher aka siz e, sahobdin akani fikrlarini davom ettirib nima deysiz nega masala bugun mojaroga aylanib ketmoqda assalomu alaykum qadrli tomoshabinlar haqiqatdan sahobn to'g'ri aytdilar fikrlariga qo'shilishgan holda bir narsani aytib o'taman mas'uliyat degan tushuncha borda mas'uliyat va mas'uliyatsizlik mas'uliyatsizlikni ikki xil ko'rinishini misol qilib aytadigan bo'lsak mana bo'lgan hodisa otasi chet elga xizmat safari bilan ketgan o'sha ketgan vaqtda bir yil davomida o'z vaqtida farzandi uchun alimentni to'lab kelgan to'lab kelgan qaytib kelgandan so'ng farzandidan xabar e, olaman deb borib xabar olaman deganda farzandidagi ustki kiyimi o'sha jildiraqa isqirt e, e, keyin qo'ni qo'shnilar bilan gaplashib so'rasa nuqul farzandi ochnahor yurgan qiyin ahvolda shunga qaramay ona e, avtomobil vositasiga ega bo'lgan chet ellarga bolasiz e, sayohatlarga chiqib turadigan holatlar bo'lib turganligi ma'lum bo'lgan endi buni tagida masalasi albatta u sudga yana murojaat qilgan qo'shnilarini guvohligi sifatida o'sha aliment to'lash masalasida mas'uliyatni sud tomonidan hal qilgan ya'ni ikkinchi tarafi mas'uliyatsizlikni xunuk bir tarafi bir xil otalar ajrashish davomida yaxshi ishlab turgan ish joyidan ham hatto ketib uchta farzandini bilarga aliment to'lamaslik maqsadida katta oylik oladigan joyda ishlaydigan joydan ishdan ketib o'zi bir kichkina bir oylik oladigan qilib ko'rsatib bir rasmiyatchilik yuzasidan ko'rsatib kam pul to'lash maqsadida shu ishlarni qiladigan toifa odamlar ham bor o'zini bolasiga to'g'ri o'zini farzandiga ham shunaqa munosabat masuliyatsizlikda shu qanchalik mas'uliyatsizlikni tagi endi yana bir narsani aytib o'tishimiz kerak aliment to'g'ridan to'g'ri farzand bilan bog'liq masala farzandni haqqi farzandni haqqi bo'lgandan keyin oradagi ota onasi bilan bo'ladigan janjallarda ishtirok etadi baribir eshitadi ko'radi yana bizani bitta katta kamchiligimiz yosh bolachalarni mensimaslik Ha, bu bola esdan chiqib ketadi ertaga hech narsani bo'lmagandek bo'lib ketadi deb o'ylaymizu lekin aslida bolalarni xotirasida e, ong ostida qolib ketadi bunaqa urush janjal mojarolar ota ona orasida aliment tufayli ajrim tufayli bo'layotgan urush janjallar ong ostida qolib ketadi keyinchalik buni e, ta'siri qattiq yomon oqibatlarga olib kelishi mumkin u oqibatlardan bittasi deylik e, o'ziga bo'lgan nafratni kuchayishi nima sababdan nafrat kuchayadi o'ziga bo'lgan sababi ota onalar bu sababli urishyapti degan farzandlar chunki har bir ma'lumotni to'g'ridan to'g'ri qabul qiladi ular boshqachasiga qabul qilolmaydi ularda himoya vositalari <laughs> yo'q kattalarga <laughs> o'xshab ongida himoya vositasi yo'q urishadi ertaga ikki soatdan keyin yosh kattalar esdan <laughs> chiqarishi mumkin lekin <laughs> bolalar <laughs> uni to'g'ridan to'g'ri stress sifatida qabul qilgani uchun ular o'zida bo'lgan nafrati oshib ketadi hattoki nafrati oshgandan keyinchalik agar ona ko'p yuziga solaversa mana otang vaqtida aliment to'lamaydi deb gapiraversa erkaklarga faqat faqat shu narsa kerak ayollardan boshqa hech narsa kerak emas degan qo'rqinchli bir tushunchalar bilan olib keladiki hatto u qiz katta bo'lib erga tegishdan ham voz kechadigan darajaga boradi o'ziga nafrati shunchalik oshib ketadiki nima sababdan nafrat oshadi chunki ota yo onaga bo'lgan nafrat kuchaygan sari insonni o'ziga bo'lgan nafrati ham oshib boraveradi shunaqa nimasi bor ong ostida insonni psixologiyasi shunaqa darajada o'sadi keyinchalik bu o'ziga bo'lgan nafrati oshgan sari o'ziga bo'lgan ishonchi yo'qoladi va har ko'rganda o'zini aksini ko'rganda o'zini qanchalik yoqimsiz insonligini hmm. tushunib yetadi va hattoki keyinchalik o'smir davrlarda ayniqsa bu kuchayishi mumkin o'ziga nisbatan suiqasd qilish o'zini joniga nisbatan suiqasd qilish oqibatlariga ham olib kelishi mumkin shunaqa holatlar dey? e, qanday bir xunuk holatlari oqibatlari haqida psixolog sifatida aytib o'tyaptilar zamira opa o'zi oiladagi urush janjal kelishmovchiliklar sabab ajrim katta bir zarba bola uchun umuman oila uchun bu aliment mojarosi qo'shimcha zarbada mana siz ham faoliyatingiz davomida mana shunday holatlarga ko'p bora guvoh bo'lasiz buni sabablari va oqibatlari haqida nima deysiz assalomu alaykum haqiqatdan <coughs> ham oilani muqaddas dargoh deymiz to'g'ri aytib o'tdilar e, haqiqatdan ham er xotinni mas'uliyatini mana shu oilada sezishlari kerak agar alimentga qachonki boradi er xotin bir birini tilini topolmasa yeah. bir tarafga qo'pol qilib aytganda aravani bir tarafga tortolmasa o'shandagina mana shu aliment mojarosi ham kelib chiqadi man o'z faoliyatim davomida ko'p mana shunaqa nizoli oilalar mojaroli oilalar bilan ishlaymiz mana shunda tahlilini ko'rib chiqqanimizda ko'proq uchinchi shaxs aralashuvi deb chiqadi endi uni sabablari ko'p farzandsizlik deymiz xiyonat sababi deymiz va hokazo sabablari ko'p lekin haqiqatdan ham mana shu ajrim masalasida to'g'ri aytib o'tdilar <laughs> yuqorida <laughs> psixologimiz bolalarni ruhiyatini sinib qolishi juda yam katta bizni kelajakda bo'ladigan yomon ta'sir bu yomon zarba bo'lib qoladi bolani ongida haqiqatdan ham negativ yomon salbiy fikr shakllanib qoladi chunki endi hayotda juda judayam ko'p narsani ko'rdik mana shunaqangi oilalar bilan ishladik onaning otaga nisbatan bo'lgan nafrati ham bolada aks etib qoladi yoki yup o'g'il bo'lsa o'sha erkak jinsiga nisbatan o'g'il bola bo'lsa ayol jinsiga nisbatan ham nafrat uyg'onib qoladi mana shu narsani oldini olish uchun baribir biz jamoatchilikning qo'llab quvvatlashiga ishonamiz bir kishini qilgan nasihati pand nasihatlari ko'proq bir taraflama bo'lib qolishi mumkin agar man o'z ish faoliyatimda mana shunday mojaroli nizoli oilalar bilan ishlaganimizda qaysi taraf birinchi bo'lib masalan bizaga murojaat qilsa avval uni eshitamizda ikkinchi tarafni ham eshitamiz chunki har bir tarafni o'zini haqiqati bor to'g'ri o'zini haqiqatini ular isbotlashga harakat qiladi lekin oila maktabi bilan biz jamoatchilik bilan ishlaganimizda psixologlar bilan ishlaganimizda asl mohiyati kelib chiqadi mana shunda biz o'z faoliyatimda masalan ancha muncha oilani yarashtirishga harakat qilib o'sha natija berdi lekin ajrimga olib keladigan sabablarni agar oldini olish uchun oilada erkak kishining o'zini o'rni bo'lishi hamda onaning o'zini o'rni bo'lishini agar biz ko'rsatib bera olmasak ajrimni oldini olish juda judayam qiyin bo'lib qoladi mana hmm. siz e, mahalla raisi sifatida deyarli har kun oilalar ichidasiz e, zamira opa aytib o'tgan holatlardan kelib chiqib so'raydigan bo'lsam otalar onalar yoki aytganlaridek uchinchi pues shaxslar bizni o'tgan <coughs> galgi mavzuyimizni nomi edi bu ularning qanday o'rni bor mana shunday mojarolarda albatta salbiy tomonda assalomu alaykum o'zi aslida aliment <coughs> <coughs> masalasi bu jazo emas <province> bizni davlatimiz tomonidan hukumatimiz tomonidan otaga eslatib qo'yadigan majburiyat farzandlarini o'zini zurriyotini tarbiyasi kelajagi haqida o'ylashga ozgina majbur qilish to'g'risidagi imkoniyat xolos mana hmm. shu alimentni haligi nima şey qilishyapti bu o'zi haqiqiy erkak alimentni sudni hukmini kutmasdan yordam berishni boshlash kerak bu uylanishdan oldin mana domlamiz aytib o'tdilar uylanayotganda har bitta erkak man shu ayolga uylansam zurriyodim paydo bo'lsa man uni boshpanasi bilan tarbiyasi bilan hammasini bo'ynimga olaman deb ehtiyojlarni hamma ehtiyojlarini ta'minlayman deb so'z beradi <laughs> nikoh bo'layotganda uh -huh. ayol kishi mana shu erkakga tan mahramlikka o'tyapman hammasini o'z ixtiyorimni topshiryapman deydi nikohdan keyin qachondir farzandlar paydo bo'lgandan keyin bular esidan chiqarib qo'yishyaptida oxir ah, oqibatda farzand yetim bo'lyapti aliment masalasi yuqoriga chiqyapti hukumatimiz tomonidan shuncha haligi qonunlar evet. yangi qonunlar o'ylab haligi qilinyapti ishlab chiqilyapti bu yaxshi lekin bu masala ana o'sha o'zini haqiqiy erkakman degan odamlardan tashqaridagi odamlarga demak odam inson o'zi mas'uliyatni o'zi o'zi de ichida mas'uliyat chiqib bu farzand maniki tug'ilgandan boshlab birga yashaydimi alohida yashaydimi ajrashib ketadimi farzand farzand buniki mana ko'pchilik haligi mahallamizda keladi qariyalar kelgan shunaqa odamlar bo'lgan mani farzandlarim qaramayapti manga hurmat qilmayapti deyishadida siz o'sha yoshligingizga qaytingda endi o'ylab ko'ring yoshligingizda nima qiluvdingiz birga yashab turib ham mehr bermayapti tarbiyasiga qaramayapti haligi ko'chada yurishibdida o'sha kerakli yetarli mehrni bermagandan keyin katta bo'lgandan keyin farzandlardan olmayapti ajrashib ketgandan keyin u ikki uch barobarga ko'payib ketadi haligi ko'pchilik keladi maqtanib qoladi bir xillar man deydi shunaqa hozir aytganlaridek haligi boshqa h yengilroq ishga o'tdimda deydi kam pul to'layapman deydi bu maqtanadigan narsa emas u o'zini zaifligini ko'rsatadi haqiqiy erkak iloji boricha ko'proq berish kerak ko'proq mehr bersa farzandlari katta bo'lgandan <gendigim> keyin oladi sizlar aytayotgan fikrlarga mos <coughs> va xos <coughs> holatda ko'plab murojaatlar kelgan o'sha <coughs> murojaatlarni o'qimasam efirimiz vaqti ham yetmasligi mumkin chunki <coughs> bizni maqsadimiz jonli efirdan foydalangan holatda murojaat egalariga savollariga munosabat bildirish va aytib o'tganingizdek zamira opa har ikki holatda ham alisher aka bu yerda qurbon baribir farzand bo'lyaptida ajrimda ham qurbon farzand aliment mojarosida farzand <hari> qurbon bo'lyapti va ularning kelajagi ularning o'ziga bo'lgan ishonchi ularning kelajakdagi uh, kayfiyati demak ota ona sabab ularni o'zaro munosabatini yaxshi emasligi sabab barbod bo'lishi kutilayotgan holat va bu achinarli mana bu yerda bir savol kelgan hozirgi kunda aliment olaman besh yuz yetmish bir ming so'm bir nafar bolam uchun aliment berishadi bolam hozir yettinchi sinfda o'qiydi lekin olgan alimentim bolamni ehtiyojlariga yetmaydi uydagi ayoli ham bitta uyda yashab alimentga bergan alimentni ko'paytirishni iloji bormikan aliment bitta uyda yashayotgan bolalarga berishni yo'q qilish kerak deb o'ylayman hozirgi otalar alimentni ham mehrni ham berolmaydi ko'pchiligi nomard otalar deb kelgan shu aytmoqchi bo'lganim qonunda belgilangan tartibda bitta farzandga to'rtdan bir qismi bo'lgandan keyin aynan shunaqa otalar bo'lyaptiki ajrashib boshqa oila qurgandan keyin ajrashmasdan shu ikkinchi oilasidagi farzandlarini alimentga berdirib miqdorini kamaytiryapti shuni hisobiga hozir besh yuz yetmish bir mingga tushyapti bo'lmasa agar shu bir million bir yuz qirq ming qiringa to'g'ri kelardi to'liq oladigan bir nafar farzandni alimentiga to'g'ri kelardi hmm. maqsad kam to'lash bu yerda mana bu rais buvamiz to'g'ri aytganlaridek bu erkakni nomardligi bo'lmasa qonunda belgilangan tartib bor to'qson oltinchi moddada yozilgan oila kodeksida ota ona majbur moddiy ta'minot bilan ta'minlash to'qson yettinchi moddada alimentga teng huquqli aliment bilan ta'minlash endi yana bitta narsa borki shunaqa ayollarni ko'ramiz ishlamaydi bolasi bor ana otasi bor otasi aliment to'lasi alimentga qarab o'tiraveradi ey baraka topkur bola saniki bu faqat ota aliment to'lab majbur mayli u alimentni to'lar lekin san ham to'ppa tuzuk ayolsan qo'lingdan ish iş keladi ishlab pul topishi mumkin u ayol ham mahalla tomonidan boshqa tomondan shuncha sharoitlar yaratilyapti tikuv mashinalari boshqa tekin o'quv kurslari boshqa hammasi sharoitlar yaratilyapti shunaqa onalarga anayerda bog'chaga bersa ham bog'chaga ber, berish tartibida ham shunaqa boquvchisi yo'q onalarga mana shu aliment to'layotgan onalarga ularga ham imtiyozlar berilyapti shulardan foydalansa bo'ladi man aytmoqchimanki endi faqatgina endi erkak kishiga yuklatilgan ekan aliment deb unga qarab o'tirish o'zi noto'g'ri lekin boyagi murojaatchini savoliga aniq javob beradigan bo'lsak qonunda belgilangan narsa bo'lyapti tartib bu o'shanin uchun hech qanaqasiga o'zgartirib bo'lmaydi buni Hmm. endi u ham farzand hisoblanadi u oiladagi u ota faqatgina aytishim mumkin qasddan shu narsani qilgan alimentni kamroq to'lash uchun uni vijdoniga havola shahlo man esingizda bo'lsa bir ko'rsatuvlarda aytib bergan edim endi advokat soham bo'lgani uchun mani oldimga bir ikkita shunaqa bir boylar shunaqa bir qimmat mashinalarda hmm. kelib qo'lida iyfonni o'n beshlari o'n to'rtlari qisqasi oka mani mana shu alimentimni kamaytirib bering qarzim bor ekan qancha qarzgan shuncha sot qo'lingdagi telefonni sotsang qarzingdan qutulasan sot e nima deyapsiz aka manm uyalmaysanmi o'zingni zuryotingku mayli hozir ajrim mayli u ayol bilan yashamading sevmading boshqa qilmading ko'ngling bo'lmadi mayli uni olib tashlaymiz chetga surib qo'yamiz lekin farzand senikiku farzand saniki nima qilasan ertaga agar shu farzand katta odam bo'lib ketsa rahbar bo'lib ketsa katta kresloni egasi bo'lib bir katta mashhur inson bo'lib ketsa qo'lingni ko'ksingga urasan mani farzandim bu mani farzandim deysan vaholanki san shu farzandga farzandgaih alimentdan berging kelmasdan advokatni oldiga borib mani kamaytirib bering pulimni deganlaring esingdan chiqib qoladi a shu narsalarni bir eslamaysanmi mana shunaqa narsalar bo'lishi mumkinku hayotingda sani qo'lingdaku shu bolani tarbiya qilish katta qilish boshqa qilish hammasi mana qo'lingda mana qimmat telefon turibdi yani mana qimmat moshina ishing yaxshi ki, uyalmasdan yana mani oldimga kelib turibsan mana alimentimni kamaytirib bering deb endi yani mana shunaqa holatlarni ham ko'rganingizdan keyin to'g'risi juda jahlingiz chiqadi ya'ni man <mahit> aytmoqchimanki shu ko'rsatuv orqali aliment to'layotgan mana shunaqa mana uh, uh, shunaqa bir shaxslarga ey baraka topgirlar farzand o'zinglarniki zurriyot o'zinglarniki u narsani xudo bergan sizlarga shu zurriyotni farzand shu farzandga qarab shularga moddiy ta'minotini qilib qo'ysanglar olloh shuni rizqini beradi baribir ham hammasini har bir farzand ko'paygan sari rizqini beradi man aytmoqchimanki shu narsani mayli boshqa oila qurdi boshqasi bilan sevishdi boshqa qildi lekin zurriyot farzand o'ziniki bo'lgandan keyin mehr berib uni alimentidan aynan qochmasdan o'zini ixtiyori bilan yordam berish kerak bir <laughs> million qirq ikki ming dedingizmi hozir <laughs> hozir bir daqiqa bir million qirq ikki mingmi aliment miqdoriaka aytib o'tdilar o'sha oila kodeksini 99 to'qqizinchi moddasida belgilangan demak bir nafar farzand uchun oylik ish haqqi, qarzdorni oylik ish haqqi va boshqa barcha daromadlarni biru to'rt qismi miqdorida ikki farzand uchun biru uch qismida uch va undan ortiq farzandlar uchun demak yarmi miqdorini undiriladi agar aliment to'lovchi ishlamasa hozirgi kundagi o'rtacha oylik ish haqini to'rtdan birida ya'ni bir nafar farzandlar uchun 1 million qirq ming so'm aliment to'lash kerak bo'loqdi kerak bo'lmoqda hozirgi vaqtda demak o'sha o'zgarib boradi. summa bo'linadida nechta bola bo'lsa o'rtacha o'rtacha oylik ish bo'lsa, u nimaga ketadi O'shaning uchun aytaman-ku, bitta farzand ikkita farzand qilib ketaveradi mana shunaqa kamayib ketaveradi agar ikkitadan 3 ta farzand bo'lgandan keyin teng yarmi bo'ladi. tushundingizmi <laughs> <laughs> o'shanig uchun mana shunaqa mana shunaqa joyga o'tib olgan shu hozir reklama vaqtiga kelib yana reklama vaqtiga kelib qolibmiz reklamadan so'ng albatta davom ettiramiz bizdan uzoqlashmang jonli efirga qaytdik muhtaram teletomoshabinlar bugungi mavzuyimiz aliment masalasi hamkorimiz oila va xotin qizlar qo'mitasi har galgidek ayniqsa bugungi mavzu borasida ham reklama vaqtida bo'lsada mutaxassislarning fikrlari tugagani yo'q bizga yetib kelayotgan murojaatlar to'xtagani yo'q va biz jonli efir vaqtida har bitta savolga javob berishga harakat qilamiz marhamat fikringiz bor edi boya haligi yaxshi gapni gapirdingiz haligi farzandi yaxshi bo'lib ketsa yaxshi joylarda ishlab ketsa keyin oldiga boradi xursand bo'lib yuradi lekin ikkinchi tomoni agar o'sha farzand hozir qiynalayotgan bo'lsa ko'chada yuribdi boya işte, aytishdi haligi eski kiyimda non topolmasdan qiynalib yuribdi mana shu otani zurriyodi ko'chada yurib ana shundan uyalish kerak erkak kishi haliginisini mana bizda mana nimalarimiz domlalarimiz ko'p gapirishadi birovi yetimini hurmat qilib yohaligi yaxshilik qilib qo'ysa qancha jannatni eshiklari ochiladi bu o'zini farzandini ko'chada qolishidan saqlash kerak bunaqa holatlar <laughs> ko'p marhamat aliment berishdan nima uchun ko'p holatlarda erkak kishilar xohlamaydi chunki mani bilishimcha bular xotinini jazolash maqsadida chunki o'sha pulni xotiniga bersa xotini o'zini balkim o'zini ehtiyojiga sarflab yuborad balkim farzand uchun lekin o'sha oyligini kam oylik ish haqi kam ishga o'tib o'sha puli kam ishga o'tishdan maqsad o'sha ayolini jazolash ekanligini masalan man o'z, oz tajribamda ko'rganman hmm. lekin bu yerda o'z o'zidan baribir farzand jazolanai Jaza, niyatni bir xunukligini misol misolida aytib beraman endi haqiqatdan ko'pchilikni hozir yuziga aytiladigan bu gap hattoki turmush davrida ham ko'pchilik erkaklarda bor mana shu narsa bilinyapti ertaga ajrashib ketsam xotinimga ulushi hech qanaqa bo'lmaydi degan ma'noda olayotgan moshinasidan tortib uyigacha o'zini nomiga o'tkazmaydi afsuski bu narsa ham bor bu uje oila qurib yashab turgan jarayonda o'zaro ishonchsizlik уже paydo bo'lib bo'lgan oshnog'anisiga o'tkazib beradi kerak bo'lsa moshinani uyi boshqa odamni nomiga qarindoshiga u bu kimga lekin ertaga man ajrashsam xotinim yarmiga ega bo'ladi xotin mayli a bu yerda farzandlar borku farzandlar haqida eng asosiy g'amxo'rlik qiladigan narsa bu oiladagi er xotinning birga bir boshdan bir yoqadan bosh chiqarib farzandga mehribonlik ko'rsatish o'zi aslida lekin hmm. -e afsuski shunaqa holatlar ham juda ko'p jamiyatimizda shu qonunni aylanib o'tish deyiladimi bu qochish deyiladimi de shunaqa oilalar ham bor mana yeah. bugungi kunda biz ko'ryapmiz oilalar nikohlanadi ikkita tomon quda anda juda o'qimishli yaxshi insonlar farzandlari nikohlanayotganda nikoh shartnomasini tuzib qo'yadi nikoh shartnomasida kimni nomida nima bo'lsa shunday qoladi tamom lekin masalani ildizi qayerda mana aliment to'lamaydigan otalar yoki alimentni qurol qilib noinsoflikka borayotgan ayollar nimada ko'p mana ijtimoiy tarmoqlarni kuzatamizda kecha yaqinda bir ko'zim tushib qoldi bir yosh juvon turmush o'rtog'idan ajrashgan endi gapirib yotibdi man borimni berib sevganman o'qiganman bu qilganman shariatda mana bunaqa narsa bor shar'iy nikohdan o'tgan inson uch taloq olgandan keyin qayta nikohlab bo'lmaydi toki shu ayol boshqa bir tabiiy ravishda hiyla qilib emas boshqa bir ayolga e, tegib tegibea boshqa erkakka tegib tabiiy ravishda o'sha erkakdan talog'ini olmagungacha birinchi yer olib bo'lmaydi endi gap bu narsa sabab buni ajrashdingmi umiding uzildi bo'ldi hamma narsa uzildimi taqdirga tan berginda orqangga tashibuni chaynaverma o'sha chaynayvurishlik o'sha alamzadalik hmm. ayolni erdan halgi haqdorlik anaqasini hissini qo'zg'atib turadi alamzada o'sha alamzadalik erni sobiq hmm. ayoliga zug'um o'tkazishni paydo qilib turadi hmm. endi hali yuqorida biz ıı, reklama paytida gaplashdik o'ziz shohid bo'ldingiz bunga masalan bizda shunaqa yarashtiruvlarna guvoh bo'lganmiz misol uchun ayol sudga murojaat qilgan aliment bo'yicha farzandlariga endi bu narsani muayyan qismda belgilab bergan sud sud buyrug'i chiqqan va buni ijroyi qaratilgan majburiy ijroga qaratilgan lekin u majburiy ijroga qaratilguniga qadar ota farzandlariga kiyim bosh olib bergan qo'liga mablag' bergan ro'zg'orilarigacha qilib bergan hamma narsasini qilib qilib fakt asosida yig'ib yig'ib bergan lekin majburiy ijroga borib mana qilib kelganman shu kungacha shart emas bu ariza yozishi shu vaqtga qadar bu belgilangan summadan besh barobar to'rt barobar ko'pini qilib kelyapman desa bilmayman bu qonunchiligimizda qandaydir bir normami bu yo'q deydi u qilganingiz o'zingizni farzandlaringizga mehringiz deydi mana bu belgilangan summani marhamat qilib to'lab qo'ying deydi mayli to'layveraman deydi bir qiladi ikki qiladida keyin oxiri eram aytadi sanga dedi yaxshilik qilib dedi to'rt barobar besh barobar farzandlarimga mehr ko'rsatayotgandim unisini iste'mol qilding endi marhamat qilib o'sha sudni necha pul tayinlagan bo'lsa o'shani olib o'tiraver deydi ko'ryapsizmi o'sha vijdonsizlik o'sha erdan alamzadalik o'sha haligi qonun kuchi bilan sobiq erimni man g'amga botirib qo'yaman deyishlik nimaga olib keladi undan ko'ra o'sha joyda masalan aql ongli bo'lish kerak ayol ham er ham o'ylash kerak man hozir ariza berdim berganda qancha butap beradi hozir qanaqa bo'lyapti qo'y nima qildim shuni shunday holatga keltirib undan ko'ra qilib beryaptimi shunga shukur qiling haqqiga duo qiling to'g'ri yo'l bilan chiroyli munosabat bilan farzandlarimi haqqiga ega bo'layin degan fikrga kelmaydi ming taassuv bo'lsin har xil toifadagi har xil turdagi erkaklar bo'lgani kabi siz aytadigan ayollar ham bor savollar ko'payib ketdi assalomu alaykum kattaqo'rg'on shahar mib ijrochilari endi bizni o'qib berishimizni inobatga olib aytyaptilarda o'g'lim yetti yosh bo'ladi hamki biror marta menga aliment undirib bera olishmagan har safar chora ko'ramiz deb uyga qaytarib yuborishadi ikkita farzandimni ta'minoti meni o'zimni bo'ynimda men qanday yo'l tutishim kerak yordam berishingizni so'rayman deb savol kelgan va bunga javoban munosabat ham bor o'sha kuzatuvchilarimizdan birida mib xodimini ustidan prokuraturaga ariza bilan murojaat qiling endi mibda ishingiz bitmaydi haqiqat shu deyilgan charos qanday javob va munosabat bildirasiz demak ijro harakatlari davomida bunaqa holatlar ko'p uchrab turadi to'g'ri unga asosli demak asosli mulohazalar ham bo'ladi sabablar ham bo'ladi ya'ni aliment pullarini undira olmaslik bunda qarzdor otalar ko'pincha chet davlatga ayniqsa o'sha qidiruvda ijro harakatlari davomida qarzdorni olmaydi davlat ijrochisi qidiruv qilishga uh, majbur bo'ladi qonunda belgilangan tartibda qidiruv qilgandan keyin o'sha aliment to'lovchi ota topilmaguniga qadar ijro harakatlari to'xtatiladi sababi demak o'sha bolani otasidan boshqa hech kimdan talab qilishga haqqi yo'q davlat ijrochisini otasi yoki onasi singlisidan oila a'zolaridan talab qilib bo'lmaydi mana shu holatlarda hozir aytib o'tilgan murojaat kabi demak ijro harakatlari davomida aliment pullarini to'lanmagan davr ya'ni qarz davrlari ko'payib ketishiga sabab bo'ladi va ko'pincha demak o'sha undiruvchilar ya'ni aliment oluvchilar turmush o'rtoqlari bilan yashagan davrida chet davlatga chiqib ketgan holatlar bo'ladida chetga chiqib ketgandan keyin sudga berishadi bizaga olib kelishadi ijro uchun kelgandan keyin aytishadi nimaga rossiya davlatiga chiqib ketganlar turkiyaga chiqib ketganlar u aliment to'lovchi chet davlatda bo'lgandan keyin demak bu holatlar ko'p uchrab turadi yoki bo'lmasam hisoblanishni boshlaydi demak demak sud ijro hujjatida ijro varaqa yoki sud buyrug'ida belgilangan uh, vaqt bo'ladi aliment boshlanish sanasi o'sha vaqtdan boshlab aliment pullari hisoblaniladi demak qidiruvdagi otalar doim qochib yurolmaydi yoki bo'lmasam u biladi demak farzandlariga ta'minot berish kerak biza telegram orqali agar aloqa qil olmasak ham chet davlatda yashab kelayotgan bo'lsa ishlab kelayotgan bo'lsalar telegram orqali xabar beramiz har doim biladilar lekin kelgandan keyin qarzdorlik hisoblab chiqiladi albatta undirish choralari ko'riladi hamda o'sha oila kodeksinin bir yuz o'ttiz to'qqizinchi bir yuz qirqinchi moddasida belgilab o'tilgan tartibda aliment pullar hisoblanadi ya'ni o'sha o'tgan davrdagi yetti yillikmi to'rt yillikmi uch yillikmi davrlar bugungi kundagi miqdor bo'yicha masalan ikki ming o'n yettinchi yilda bitta bolaga to'lanishi kerak bo'lgan pul o'sha vaqtgacha ona qanday yo'l tutishi kerak ayol ona demak oila kodeksida belgilangan otadan aliment undirish ilojisi bo'lmaganda demak o'sha davlat ijrosida qidiruvda turibdi hamda hozir bizada demak mi portal elektron tizimi orqali ish faoliyatimizni olib boramiz juda ko'p imkoniyatlar bor u yerda aniq demak aliment to'lovchi qachon qaysi davlatga chislosi bilan hammasini ko'rsatib turadi vaqti bilan qaysi davlatga chiqib ketdi hamma hujjatlarni olib masalan sudga bobo buvisini berishi mumkin hmm. demak qarzdor ota onasi qarzdorni ota onasi yo'q sud sud qarori orqali olishi mumkin davlat e. ijrochisi to'g'ridan to'g'ri lekin nima talab qilolmaydi qarzdorni ota onasidan mana shunaqa holatlar ham borki ota yuribdi shu yerda yaqin joylarda yuribdi ota to'lamay yuribdi ishlamaydi hech qayerda pulim yo'q deb qochib yuraveradida endi misol uchun endi bunaqa holatlarda man endi ko'pincha endi siz mani gapimga faqat xafa bo'lmang haqiqatdan ham ko'p joylarda ijrochilar o'z ishiga sovqonlik bilan qaraydigan holatlarni ham ko'rdik ya'ni shunga e, bir mas'uliyat bilan yondashib bir shuni qidirishga topib u qiz ham endi to'g'ri uydan chiqqan qonunni bilmaydi shunga qiz borib o'sha ariza yozish kerak manga ikki oydan keyin agar alimentini ololmasa ikki oydan keyin ma'muriy tartibda jazolanadi undan keyin ham agar aliment to'lamasa jinoiy javobgarlikka bir yuz yigirma ikkinchi modda bilan jinoiy javobgarlikka tortilib uch oyga qamaladi undan keyin oxirgi mana bu bosqichma bosqich ketadigan jarayon oxirida bularda fond bor bu fond bo'yicha mana o'zlari gapirib o'tadilar fonddan alohida jamg'arma bor deb mana mana shu jamg'arma haqida gapiryapman shu uh jamg'armadan shu qarzdorlik ma'lum qismi to'lanadi hmm. va bular regles tartibda qarzdordan undirishadi endi shu joyini siz faqatgina mana teletomoshabinlarga tushuntirib o'ting endi man siz hozir qidiruvda bo'lganlar haqida gapirdingiz ko'p aliment to'layotganlar qidiruvda emas o'zi mana bu yerda vijdoni qiynalmay qochib to'lamay yurishibdi o'zligii mazza qilib kayf safo qilib shunaqalar haqida gap ketyapti lekin shu ayol ham o'zi borib yozma ravishda murojaat qilish kerak yozish kerak boshlig'iga va yozma ravishda shuni talab qilish kerak mana bitta yana samarqanddan kelgan o'sha qidiruv bilan bog'liq samarqand viloyatidanman ikki ming o'n yettinchi yildan buyon aliment ololmayapman ijrochilarga borsam ering qidiruvda e'lon qilingan deyapti yetti yildan beri topmaydi qayerdan yordam so'rasam bo'ladi deyilgan mana yetti yildan beri qidiruvda ekan ham demak to'g'ri aytib o'tdilar albatta murojaat qilishlari kerak yozma ravishda yozma ravishda murojaat qilishlari kerak u o'rganib chiqib demak qonunda belgilangan choralarni oladi ya'ni jazo choralarini oladi lekin qarzdor boya aytib o'tganimdek chet davlatida bo'lsa 7 yil emas balki undan ko'p vaqtlar davomida demak qidiruvda ijro harakatlari to'xtatilgan holatda holatdagi ijro ishlar ishlarii shahloxon shunaqaki bizaga o'zbekiston misol uchun hamma chet davlatlar bilan oramizda konvensiya xalqaro bitimlarimiz yo'q misol uchun rossiya bilan bor qozog'iston bilan bor qirg'iziston bilan bor shu yaqin mdh davlatlari bilan bor lekin yevropa davlatlariga chiqib ketgan bo'lsa amerikalarga chiqib ketgan bo'lsa uyerdan umuman qaytarib bo'lmaydi chunki bizada kelishuv yo'q bitim yo'q konvensiya degan narsa bor o'zaro qidiruvdagilarni bir birimizga ekstraditsiya qilish jamg'armadan undirish nimasini agar imkoniyat bo'lsa tushuntirib bering misol uchun bor shunaqa onalar yetmish milliongacha qarzi borda otani o'sha aliment to'lovchini qarzi bor lekin o'n besh sutkaga ham kirib chiqqan kerak bo'lsa qamalaveradi qo'rqmaydi jinoiy javobgarlikdan qo'rqmaydi pulim yo'q asosiysi bolani ta'minoti kerakku o'sha ta'minotga muhtoj bo'lgandan bu jarayonlar kechyapti o'sha şey ta'minotni otib berolmagandan keyin buni kafili sifatida davlat şey chiqadi o'sha jamg'armadan undirish tartibini ozgina tushuntirib bersangiz ertaga yengilroq bo'ladida ko'p onalar uchuni ko'ri turgan tomoshabinlar uchun ham foydadan xoli bo'la lekin o'sha aynan tushuntirayotganda mana shu jarayonlardan o'tgan bo'lishi kerakligini ham tushuntirib o'tingda demak o'sha şa... muhtaram prezidentimizni 87 yettinchi sonli farmonlarini ijrosini ta'minlash maqsadida vazirlar mahkamasini 427 yuz sonli qaror qabul qilingan unga ko'ra aniq belgilab qo'yilgan aliment to'lovlari jamg'armasidan aliment pulini undirish masalasi qaysi hollarda undiriladi demak aliment to'lovchi aliment pullarini to'lamasa davlat ijrochisi aliment qarzini hisoblash to'g'risida qaror chiqaradi hamda o'sha aliment pulini to'lamaganligi sababli to'plangan hujjatlarni Uh, demak ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksni qirq yetti prim to'rt moddasiga asosan unga nisbatan ma'muriy ishni ko'rib chiqish masalasida sudga yuboradi uh, sud jarayoni bo'lib o'tib qarzdor demak ma'muriy jazo oladi uh, o'n besh sutka ma'muriy qamoq o'n besh sutka ma'muriy qamoqdan chiqqandan keyin ham demak ikki oydan ortiq uh, jinoyat kodeksini bir yuz yigirma ikkinchi moddasiga ko'ra ikki oydan ortiq aliment pullarni uh, to'lamasa davlat ijrochisi uh, demak surishtiruv bo'limiga to'plangan hujjatlarni taqdim qilib undiruvchi ya'ni o'sha aliment oluvchi qarzdor tarafdan tegishli tushuntirish xatlari hujjatlarni rasmiylashtirib taqdim qiladi unga nisbatan jinoyat ishi sud orqali demak jinoyat ishi qo'zg'atilgandan keyin sud hukmi chiqqanda ya'ni o'sha aliment qarzdorlikni jabrlanuvchiga undirib berish yuzasidan jinoyat natijasida yetkazilgan zarar undirish haqidagi hukm hamda ijro varaqa chiqqandan so'nggina demak aliment to'lovlari jamg'armasidan aliment pullarini olish mumkin bo'ladi davlat ijrohi qaror qabul qiladi onalar shunday holatlarni ham ko'rdimda gaplashib mana shu mavzuga tayyorgarlik ko'rish chog'ida allaqachon bermasa bermasin deb qo'yadigan onalar ham shu qadar qiynalganidan berib ololmasdan borib qatnab u bu holatlarda ham ololmasdan mana shunday qo'l siltab ketayotgan ayollar ham yo'q emas yana bitta fikr kelgan aliment miqdori ko'tarilganidan buyon ajrimlar ko'payyapti sababi ayollar tug'ib qaynona qaynotasini gapini bir tiyinga olmaydigan yani, shart ketib ijroga murojaat qilib alimentini olib yuraveradi degan fikr ham bor bundaylar ham bo'lishi mumkin marhamat hozir sharozxonga bir ham savol tariqasida murojaat qilmoqchi edim mana hozir qori akam aytib o'tdilar shariy nikoh bo'yicha yoshlarni turmush qurishi orada bir mana shariy nikohdan keyin to'y qilishgandan keyin bir uchta to'rtta farzandli bo'lyaptida keyin ajrashish masalasi bo'lib qolyapti man yashamayman deyapti shularni aliment to'lashi qonunchilikda qanaqa qaraydi shu masalasida سورا مخشیدم سورا دمه قانون نکاخ یک شهر نکاخ ارقالی قانون نکاخ یک شهر نکاخ er xotin o'rtasida farzand bor albatta bu sut orqali hal etiladi kecha ko'rdim xuddi mana shunday voqea otalikni belgilash hamda aliment undirish masalasi mana uchta bolasi bor shariy nikoh orqali turmush qurgan uchta bola bor birinchi o'g'li nogiron lekin necha yildan beri ota yo'q uchta bolaga ta'minotida ona qiynalyapti va ijtimoiy tarmoq orqali o'zini ayanchli holatdan xabar qilyapti marhamat abdjabur akaendi bunaqa holatlarda hozirda mahalla raisi bo'lsangiz kerak chunki haqiqatdan ham hozir shariy nikohlar juda ko'payib ketdi bunaqa holatlar ham juda ko'p endi ajrim masalasi ularda muammo emasda orada hech qanaqa qonuniy hujjat yo'q endi bunaqa paytda haqiqatdan ham bu ona ham bersa bo'ladi sudga lekin sudga berib avvalambor otalikni tan olinish bo'yicha sud davo qiladi u yerga o'sha kuyov bola chaqirtirilib agar haqiqatdan ham u man tan olaman mani desa muammosiz aliment berilishiga qaror <laughs> chiqaradi yo'q <laughs> mani farzandlarim emas desa unda dnk ya'ni ekspertizaga berib otalikni aniqlash masalasi ko'tariladi bu yerda endi ko'pincha ayol tomon shunaqa holatlar bo'ladiki ayol tomon dnk ga berishga mablag'i bo'lmaydi u pul ekspertizaga berish uchun pul pulga taqaladi aynan o'sha erkak muttaxaslilar shuni ham biladi ayolni to'layolmasligini shuni <laughs> bilib ham mana shunaqa lekin shunaqa holatlar bo'ladiki ayol pul topib shuni to'lab isbotlab beradi va sud o'sha hamma xarajatlarni erkakga qaratib beradi qilgan ayolni xarajatlarini erkakga qaratadi barcha bojlarni ham erkakga qaratadi va alimentni ham chiqarib beradi mana shunaqa holat bilan aliment miqdori sud ijrosiga keyin majburiy ijroga chiqartirila mutaxassislarning tamam. fikrlari juda ham o'rinli bugungi kunda nomard otalar ko'payib ketgan degan fikrlar ham izohlar ham kelmoqda va yana bir savol kelgan ikkita o'g'lim bor ajrashganman ikkita bolam bilan <laughs> ikkita bolam bilan ikkinchi farzandim o'zimni familiyamda edi ajrimdan keyin alimentga berganman u otalikni qabul qilmagan davlat dnk markaziga yuborgan dnk javobiga asosan otalik berilgan uni roziligisiz alimen va aliment tayinlangan va uch yoshgacha qandaydir to'lov ham va familiya ham berilgan erim manga doim erim menga dom magazin mashina olib berib ajrashgan va aliment ham hamma to'lovlarni ham o'z vaqtida to'laydi va bolalarimga har faslda kiyimlar olib beradi e, tushunarsizroq yozilgan bir muncha maqtanishmas shunday erkaklar ham bor hayot har xil insonlar ham har doim uyga duo qilib o'tiramiz yuzga kirsinlar deb a demak bular o'sha aliment to'layotgan otalar haqida gapiryaptilar demak mana shunda siz yuqorida aytgan ota singari otalar kelish marhamatlekin ming afsus bo'lsa mana hozir bu ha lekin bu inson tabiatida masalan bunday narsada yer yuzidan umuman tuproqdan yaralganmiz hammamiz bir xil odam bor uni qancha qaytarsangiz tosh bo'lib qotib boradida u hmm. metal jinsidan yaratilgan deb qo'yamanda man shunaqa ayollar bor u dom masalan moshina qilib bersangiz uchastka qilib bersin deydi qogan yana so'raydi yana so'raydi oxiri olib borib shu er haligi hech narsasiz qolib ko'chada xor bo'lishini ko'rmagungacha to'ymaydi mingta asu shunaqa ayollar ham juda yam ko'p to'g'ri marhamat endi mana biz asosan ayollar xotin qizlar faollari bo'lganimiz uchun har doim oilalar bilan ajrim masalalari bo'yicha uh, har doim nima deydi ishlaydigan odamlarmiz muloqotda bo'lamiz ular bilan manda yaqinda bitta xuddi uh, shunaqa voqea bo'lgandi mana shuni charosxondan man hozir so'ramoqchi edim nima qilishimiz kerakligini xotin qizlar faollari raislar uh, biz ham prokurormiz ham sudyamiz desam ham bo'laveradida endi mahallada chunki hamma masala bo'yicha bizlarga murojaat qilishadi xuddi shunaqa masala bo'yicha keldida eri bilan ajrashib ketgan aliment уje undirish belgilangan turmush o'rtog'i chet mamlakatga ketganiga ancha yil bo'lgan hech kim unga aliment to'lamayapti u ayol kelib mendan bola puli so'rayapti lekin bola pulini er chetdaligi uchun u ishlayotganligi uchun unga bola puli to'lanmayapti u bechara qayerga borishni bilmaydi mandan sizlar manga deydi bola puli chiqarib bermayapsizlar deydi mani qo'limda bo'lsa ekan jonim bilan deymanda endi oilaviy sharoitni ko'rib haqiqatdan ham shu ahvolda bu ayolimiz nima qilishi kerak boya aytib o'tganimdek demak oila kodeksida belgilangan agar aliment to'lovchi otadan aliment undirish imkoniyati bo'lmasa o'sha <coughs> farzandlari uchun uni bobo buvisidan aliment undirish masalasida fuqarolik ishlari bo'yicha sudga murojaat qilishlari kerak sud o'rganib chiqadi uh, demak so'rov jo'natadi majburiy ijro byurosiga haqiqatdan o'sha aliment to'lovchidan aliment undirish imkoniyati bo'lmayaptimi sabablari demak chet davlatga chiqib ketganini tasdiqlovchi hujjatlar bo'ladi majburiy ijro byurosida demak o'sha hamma hujjatlarni sudga ilova qilib uh, sudga ariza yozsalar demak bobo buvisidan aliment undirish haqida ijro hujjati chiqsa bobo buvilaridan aliment undirishlari mumkin bo'ladi yana bir savol kelgan bir tanishimni akasi ajrashgan bitta qizi bor edi lekin u ishlamaydi ya'ni ishlashni xohlamaydi otasi uy olib bergan shu uyni ijara puli bilan kun ko'radi qiziga ham shu puldan aliment to'laydi bu qabul bo'ladimi o'zi har tomonlama sog' oliy ma'lumotli lekin tayyor pulga o'rganib qolgan e, ishlashni xohlamaydi xohlamaydi diniy tomondan shu to'g'rimi deganlar sahodiddin aka yo ishlashni xohlamaslig noto'g'ri albatta tirik jon borki yashash uchun kurashga buyurilgan inson zoti dunyo hayoti hattoki mana bemor bo'lgan insonda ham shunday narsa bor shariatda masalan ming bir uslubi bo'lsa yashab qolishlikni shu ming bir uslubi bo'lsa hammasini qo'llash kerak u yo'q manga bo'ldi endi man ishlamasam ham bo'laveradi degan narsa noo'g'rin lekin nisbatan huquqlar bor shariatda qanaqa huquqlar masalan ota ona ota onalik burchini o'rnida ado etgan hamma narsasi joy joyida kerak bo'lsa ota ona ishlayapti lekin bola ham ishlayapti shu vaqtda ota ona o'zini ishlagan pulini bir chetga qo'yib qo'yib turib farzandini ishlab topgan pulidan ta'minl olishlikka haqqi bor ya'ni nisbatan bu lekin tamoman yo'q man ishlamayman manga mana shu narsa yetadi deb osmondan oyog'ini qilib yotishlikka haqqi yo'q hech qaysi bir insoni diniy nuqtai nazardan demak mana shunday holatlar ham bor degan izohlar kelib chiqyaptida endi bu joyda man bir nars to'ldirish berib ketay marhamat mana juda ko'p hozir voqealar eslanyapti eng asosiy narsa shu ajrim bo'ldi endi bo'lmadi bo'lmadi endi er ham o'zini yo'lidan ketdi ya'ni sobiq ota sobiq er sobiq ayol ham o'zini yo'lidan ketdi farzandlar bor har ikkita tomon shu o'tgan o'tmishni batamom unutish kerak shunda yaxshi bo'ladi shu unutmasa u tomon ham qo'pol qilib aytganda chaynaveradi bu tomon ham chaynalaveradi shuni alamzadaligida yashayveradi yashayveradi jabrni farzandlar ko'radi uzr mana shu yerda gapingizni hozir yuqorida ham aytib o'tdingiz adashmasam o'sha ajrashgan bo'lsa ham lekin ta'minot otani bo'ynida qoladi albatta otani bo'ynida qoladi bu birinchi o'rinda birlamchi narsa lekin qaysi ma'noda men bu gapni aytyapman aytayotganligim masalan shu o'tmishni o'tgan hayotini unuta olmasa ayol alamzada bo'ladi qonun kuchi bilan imkon qadar erga zarba berishga harakat qilaveradi er o'zida bor bo'lgan imkoniyat bilan ayolni ayolni jazolashga qarataveradi jabrni bola ko'raveradi to'g'ri endi o'tmishni unutsa er o'zini yo'lida ketadi ayol ham o'zini yo'lida ketadi har ikkalasi o'rtadagi normada farzandga ta'minotini qilib beraveradi hozir bu yerda ba'zi bir oilalar ko'pchilik oilalarda desak ham bo'ladi aliment masalasi qurol bo'lib turibdida hozir erkakka ham ayolga ham advokatga savolim bor deganlar farzandim o'nga kirdi alimentim undirib alimentni undirib berishmayapti mibga borsam qidiruvda deb chora ko'rishmayapti erim qidiruvda deyishadi lekin erimni ko'rib turaman chora ko'rish uchun kimga murojaat qilaylik advokatdan maslahat so'ramoqchi edim ijroga chora bormi menikini o'qib eshittiring savolimni alimentim qirq besh millionga oh. istana... yetgan endi avvalambor man boyagi aytganimdaki shu murojaatchi avvalambor agar iloji bo'lsa erini ko'rib turganligini dalilini yig'ish kerak o'ziga kerak bo'lgandan keyin summa kichkina emas miqdor kichkina emas ko'rib turibman deyapti shunaqa bir holat qilish kerakki yo rasmga olib yo zapis qilib bir narsa qilib bir shuni dalilini topish kerak hmm. bu birinchidan agar top olsa uh -huh. topolmasa guvohlar bo'lishi kerak ko'rgan haqida va shu narsalarni bilib olib majburiy ijroni boshlig'iga borib uchraydi va yozma ravishda shu narsani taqdim qiladi yozma ravishda mana shunaqa qidiruvda deb aytyapsizlar va albatta majburiy ijroga borgandek qidiruvdagi haqidagi qarorni ham ko'rish kerak o'z ko'zi bilan har bir undiruvchi haqqi bor ijrochidan ijro varaqalaridan nusxa olishga barcha hujjatlardan nusxa olishga haqqi bor tasdiqlab beradi charos agar yo'q gapim noto'g'ri bo'lsa va shu nusxalarni olgandan keyin haqiqatdan ham qidiruv deb e'lon qilingan bo'lsa qidiruv nimani asosida qayerda ekan qidiruvda bu yerda yozilgan bo'lishi kerak mana aytib turibdilar <laughs> chetga chiqib ketganligini asosida to'g'rimi yoki anaqa yana bir holat borku <laughs> безdeganda nima deyi bedarak uzr uzr teletomoshabinlardan uzr so'rayman bedarak ketgan bo'lsa shularni ro'yxatida turishi kerak bedarak ketganlarni ro'yxatida turgan bo'lsa o'shandagina qidiruvga qo'yishi mumkin topilmayapti deb lekin shu murojaatchi kelib bunga tasdiqlab beryapti mana sizlar qidiruvga qo'ygan shaxsiynlar mana yuribdi mana guvohlarim bor mana dalillarim bor deb ariza bilan murojaat qilgandan keyin boshlig'iga agar boshlig'i e, fuqarolarning prezidentimiz farmoniga ko'ra fuqarolarning yuridik va jismoniy shaxslarni yuridik e, murojaatiga javob berish o'n kun muddatini iç, ichida agar javobini bermasa yoki javob buni qanoatlantirmasa yuqori tashkilot ya'ni tuman prokuraturasi yoki viloyat majburiy ijro viloyat prokuraturasiga xuddi shu barcha hujjatlarni yig'ib murojaat qilish kerak tushunarli ana shundagina natija bo'ladi tushunarli va yana bir holat bo'yicha murojaat kelgan erkak kishi yozyapilar adashmasam bolani uyda yashirib olib o'tiribdi bog'chaga bermay bunga qanday chora bor demak bolani qurol qilinyaptida menimcha bu yerda otadan yashirib o'tirilgan bo'lsa kerak atlar jamiyatdajud ko'p birlab emas masalan shunday holatlar bor bola ona bilan qolgan sud qarori asosida lekin bolani tarbiyasi ham nol maktabdagi o'qishi ham nol davomati umuman juda bir achinarli holatda buni maktabi tasdiqlaydi lekin ming assus bo'lsin baribir bola onada qolaveradi yoki o'sha yuqorida hozirgi murojaatchini murojaatiga o'xshagan narsalar juda yam ko'p nima uchun sabab nima hali yuqorida <laughs> aytilgan narsa alamzadalik shu erdan alam olsa shu bola orqali alam olsa chiqib ketdiku mana shunchalik darajada ongsizlik tafakkursizlikdan videoga o'zini o'zi olib mana er ko'rib qo'y seni bolangmi menga mana shu muomalang uchun mana sanga deb turib bolasini urib qiynagan qancha chiqib ketdi bu narsalar har qanday holatda ham har qanday mojaroda ham har qanday masalada ham baribir bu yerda norasida go'daklar farzandlar qurol bo'lib qolmoqda hozir yana qisqacha reklama vaqti reklamadan so'ng qaytamiz aksincha jonli efirga qaytdik muhtaram tele tomoshabinlar. bugungi mavzuimiz aliment masalasi hamkorimiz oila va xotin qizlar qo'mitasi muhtaram tele tomoshabinlar, hali yuzlab o'qilmagan savollar bor efir davomida o'qishga harakat qilamiz agarda ulgurmay qolsak efirimizni keyingi sonlarda ham o'qib beramiz yana bir savol kelgan Charos. endi bunday savol kelmasligini xohlagan bo'lardik-ku, lekin holat shu aliment masalasi ro'parasida turibdi nazarimda alimentga berish uchun qanday hujjatlar kerak bo'ladi alimentga berish uchun demak nikoh tuzilganligi haqida shartnoma o'zlarini pasport ko'piyalari o'sha alimentga berayotgan ayolni pasport kopiyasi hamda farzandlari tug'ilganligi haqida guvohnomalar kerak bo'ladi bo'ldi agarda shariy nikoh bo'lsa boya abdujabar aka tushuntirib o'tdilar nima sud orqali otalik belgilanishi kerak o'sha hujjatlarni ilova qilib ariza yozadilar alimentaria yozilishi kerak albatta yozila arizada sababi ko'rsatiladi aliment undirish haqida davo ariza yozadilar o'sha aytgan hujjatlarni ilova qilib fuqarolik sudlariga kam kam lin ariza o'sha oila kodeksida belgilangan demak aliment oluvchi inson masalan balki otada bo'lishi mumkin balki onada bo'lishi mumkin farzand o'sha aliment da'vo qiluvchi taraf qachondan boshlab aliment undirishni so'rab ariza yoz, yozgan kunidan boshlab aliment undiriladi kim tekshiradi kam alimentni degan savol ham kelgan kim tekshiradi aliment endi bu bunaqa narsada miqdorini mana uh, sud qaror chiqaradi farzandiga qarab qonunda belgilangan tartibda misol uchun boya aytildiku bitta farzand bo'lsa to'rtdan bir ikkita farzand bo'lsa uchdan bir undan ortiq bo'lsa yarmi uchta to'rtta farzand bo'lsa uni endi belgilanish daromadiga qarab majburiy ijroga kelib tushadi majburiy ijro uni ishlash ish joyi topayotgan daromadi shuni hamma tomonlarini hisob kitob qilib qonun tarzda miqdorini chiqarib berishadi yana bir, yani bir holatni nazarda tutgan bo'lishlari mumkin chunki kecha bir ayol bilan gaplashganimda ma'lum bir miqdorda ajratilgan alimentni o'ndan birini beradi bir shunda ham bir oy bersa bir oy bermaydi bir oy bersa olti oy bermaydi degan fikrni yani aytdida şey menimcha mana shu holat nazarda tutilgan yani, endi yani, end aytyapmanku ijrochilarni har bir ijrochi mana ijrochiga har bir e, ijro icra varaqasi ijrochiga ajratiladi to'g'rimi har bir ijrochi icraçı, o'zini ijrochisi bo'ladi aynan sababini so'rash kerak nima uchun mani farzandimga shuncha narsa shuncha pul kam pul ajratilyapti degan joyida ijrochi albatta javobini berishi kerak ijrochi javob berishi kerak sababi oyligini ko'rsatsin oyligini o'sha qancha miqdorda ajratilyapti yoki ishlamasa uni miqdorini yoki uni oilasi mana boyagi sabablar shu sabablarni ko'rsatsagina sababini bilib aytish kerak endi ko'p mana mana shunaqa narsaki bizada odamlarimiz shu qonunni bilmasligi boshqa borganda ijrochiga borib javob manga mana shuni sababini ayting desa mani vaqtim yo'q mani ishim ko'p hozir bir keyin keling erta keling deganlari ham yani, bo'ladi bunaqa holatlar endi o'shanig uchun man doim bizani oldimizga kelgan mijozlarga doim bir maslahat beramanki yozma tarzda murojaat qilinglar yozma tarzda kotibiyatiga topshirasizlar va ikkinchi nusxasiga qo'l qo'ydirib olasizlar va yozma tarzda topshirganinglardan keyin javobini yozma tarzda olishga haqqinglar bor assalomu alaykum chet davlatga chiqib ham aliment to'lasa bo'ladiku chetga chiqishni ochib qo'yishning imkoni yo'qmi degan savol ham kelgan bu menimcha qarzdor odam beryapti bu savolni nima uchun kelishuv qiladi endi hamma gap shundaki shu ayol bilan kelishuv bitimini tuzsa agar kelishuv bitimini qonunda belgilangan tartibda bir 5 yillik aliment miqdorini to'lab beradi oldindan 5 yilligini to'lab berib shundan ham sud qaror chiqaradi keyin endi unda ham agar mana bu oluvchi pulni oluvchi rozi bo'lsa agar agar u uh -huh. rozi bo'lsa agar endi şey, u o'sha aytmoqchimanki kimga aliment to'layotgan bo'lsa shu odamni roziligini olish uh kerak -huh. avvalambor har doim agar bu rozi bo'lsa cheklovni yechib bo'ldi man roziman deb hattoki shunaqa holatlar bo'lgan bizani e, amaliyotda besh yillik pulni to'lamasdan ham man ishonaman shu odamga man o'zim yozib beraman majburiy ijroni ishi nima man aytmoqchimanki to'g'ri tushuninglar majburiy ijro xodimlari sud qarorlarini bajaradi faqat ular o'zidan o'zi yo'q bular o'zidan o'zi kimdandir pul undirib boshqa başka... yo'q bularni ishi undirish faqat bular aybi yo'q hech nimada bularnikini qarorini o'zgartirish uchun faqatgina sud qarorini o'zgartirish kerak sud qarori o'zgarsagina bularda hamma narsa o'zgaradi lekin <gülme> a, a, pul oluvchi odam kelib bularga agar tilxat yozib bersa qonun doirasida davoyim yo'q desa yoki man kelishdim desa yoki notarial mana kelishdik mulk berdi uy joy berdi moshina berdi shu summa yopildi shu miqdor yopildi desa bular ham to'xtatadi bular ham yopadi endi shunaqa holatlar bo'lyaptiki shahlo man gapirmasam bo'lmaydi ayollar bilan kelishilyapti e, endi ikkita holatda buyerda erkak kishi aldayapti ayol kishini aldab hmm. zapretni yechib chet <Näes> elga chiqib ketyapti bo'ldi shu bilan ketdi yo'q yaxshi gapirsa u ayol ishonayapti endi u ayol majbur kelyaptida yana majburiy ijroga kelyaptida man mana shunaqa yozib qo'yuvdim ahmoqlik qilib ishonib qo'ygundim mani aldab qo'ydi o'shaning uchun tiklab beringlar deydi shunda ham majburiy ijro <silence> tiklaydi <Siedzieć> shuni tekshirib shu holatlarni endi shunaqa holatlar borki erkak kishi o'zini vazifasini bajaradi u yoqda pul jo'natadi boshqa qiladi u qiladi bu qiladi yopadi hammasinida lekin boyagi holatlar aytilgandek mana bu yerdagi bo'lgan nima deydi ko'rolmaslik ayol kishida ko'rolmaslik bir anaqa bir jahl bir zuqum shu narsa shu narsaga olib keladi alamzadalik alamzadalik shu olgan narsasini ham tan olmasdan kelib qaytarsin qaytaringlar deydi shunaqa holatlar ham bo'ladi tushunai maqsad jazolash turmush o'rtog'im bilan yetti oydan buyon birga yashamaymiz turmush o'rtog'im talaba opalari xususiy bog'chasiga qorovul qilib ishga kirgazgan aliment summasi ikki yuz ellik ming so'm chiqarib berilgan lekin shu paytgacha umuman to'lamaganlar o'zi qonun bo'yicha bir nafar farzand uchun qancha aliment beriladi iltimos shuni so'rab bering iloji bo'lsa deganlar bu savolga qisman javob ham bor edi shunga o'xshash savolga mayli eshitmagandirlar hozir kutyaptilar javobni marhamat boya <ion> aytib o'tilgandek demak aliment to'lovchi ishlasa <Bahs Bondana> ish haqqidan <gumppan> ishlamasa amaldagi o'rtacha oylik ish haqqidan undiriladi hozir ishlamaydigan ishlamaydigan fuqarolarniki boya aytib o'tdik bir million bir yuz qirq ikki ming so'm ishlaydigan fuqarolarniki oylik ish haqqi bo'yicha hisoblaniladi lekin o'sha oylik kodeksini to'qson to'qqizinchi moddasida belgilanyapti oyligi kam bo'lsa masalan sakkiz yuz ming so'm bir million so'm bo'lishi mumkin qorovulnikida to'liq bir oy ishlamasligi mumkin shunaqa holatlarda yozib qo'yilgan qat'iy qilib demak bitta bolaga to'lanayotgan aliment miqdori mehnatga haq to'lash eng kam miqdori yigirma olti yarim foizdan kam bo'lmasin deb belgilangan demak birinchi dekabrdan mehnatga haq to'lash eng kam miqdori bir million ellik ming so'm bo'lsa shuni yigirma olti yarim foizi ikki yuz yetmish to'qqiz ming so'mdan kam olsalar demak qonunga zid sanaladi buni albatta majburiy ijro byurosiga xodimlariga aytishlari kerak bo'ladi chunki birinchi dekabrdan summa o'zgardi ishlaydigan fuqarolarni ish haqqi bo'yicha hisoblab chiqishga majburmiz qonun talabi bo'yicha nafaqat savollar balki bu yerda takliflar ham kelyapti bir teletomoshabinimiz taklif bildirganlar onasini o'zi boqsin agar boqolmasa alimentga bermasdan otasiga farzandini bersin degan munosabat ham bor aynan mana shu holatdagi fikrlar ham bor marhamat opa assalomu alaykum aziz ekspertlar hurmatli mehmonlar bugungi aliment masalasidagi dolzarb masala juda judayam to'g'ri qo'yilgan man shunaqa deb hisoblayman lekin hozir mana shu fikrlarni eshitib ozgina xafa ham bo'lyapman nega xafa bo'lishimga sabab aliment masalasi tagida ajrim albatta ajrim tagida esa o'sha farzandlarni voyaga yetkazib uylantirib turmushga bergan ota onalar ko'p farzandlarimizni o'g'illarimizni qizlarimizni hozirgi kecha kunduzda ota onalar buzishyapti desam mubolag'a qilmayman chunki mahallada mahalla faoliman ko'p ko'ryapman sani qizing unaqa qilib kelmadi mani kelinim bunaqa qilmaydi o'g'liga yomonlikdi o'g'li kelinni yaxshi ko'rib sevib uylanganda haligi onani har xil bo'lar bo'lmas bu gaplariga nima qilib xotiniga nisbatan nafrat oshib ajrashishga majbur bo'lishyapti uchinchi <muchas> shaxs <muchas> aralashuv <muchas> ayti ana shu oradahali <muchas> bir xillari boyligini maqtanishadi <muchas> man unaqa qilib keldim man bunaqa qilib keldim endi biz mahalla faollari mana shu o'n olti yildan beri mahallada man faol bo'lsam o'zi pedagogik faoliyatim qirq to'qqiz yil mehnat stajim shu oilalarni iloji boricha yarashtirishga harakat qilamizda bu juda yam dolzarb masala ayniqsa oxirgi paytlarda aliment masalasi juda yam ko'payib ketdi ayollarimiz yosh yaş, ayollarimiz dangasa bo'lib ketishyapti mehnat qilishdan qochishyapti shu er bo'lsayu da shuni boqmandasi bo'lib o'tirsam deydi man bu yil 53 uch yil bo'ladi turmush qurganimga turmush o'rtog'imiz bilan mehnat bilan faoliyat yuritdikda ikkalamiz baravar bir birimizdan narsa talashmadik talashadigan narsamizni o'zi bo'lmagan mana xudoga behad shukur qilaman besh farzand o'n to'rtta nabira beshta avarani buvisiman man faxrlanaman oilam bilanda и mahallaga ibrat qilaman kelinglar mana shunaqa yashanglar yuringlar bizni uyimizga ko'ringlar bo'lmasa deb shunaqa. Yo buning uchun nima qilish kerak yosh oilalar Endi yosh oilalarga qaynonalar qaynonalar <laughs> ayniqsa kelinlarga zuqm qilish kerak emas mani uchta işte kelin bor erkin erkin yashashadi katta o'g'lim mana shaharda tursa ikkinchi o'g'lim yangi u'lda uchinchi hmm, o'g'lim bu yerda yana uchinchi shaxs ishlashadi o'qitdim kelinimni nega yani. ertaga men o'tib ketsam shu oilamni zurriyotlarimni shularni yo'lga soladigan kelin bilan o'g'lim bo'ladi-ku farzandlari xudoga shukr qilaman hamma nabiralarim o'qitganman hammasi o'zbekistonga eng kerakli bo'ladigan xodimlar bo'lib yetishishyapti mana bitta kenjatoynevaram koreyada o'qiyaptilar juda ham yaxshi endi mana shunday ibratli oila bo'lganyaxhia mana bunday mojarolar keyin bitta narsani gapirib o'tish kerakki opani gaplari ham juda to'g'ri lekin shunaqa oilalar borki ajrashmasdan alimentga beryapti bir birini sababini aytish kerak eng yomon narsa to'xtab turing hozir mana shuni sababini o'sha boqimandalik mana shu kovidda juda ko'payib ketdi shu narsa boqimandalik soppa sog' erkaklarimiz yetti muchali sog' ishlamaydi bir joyga ishga taklif qilishsa bandlik xizmati tumanlarda chaqirsa yo menga to'g'ri kelmaydi bu ish man yoki oyligi kam u bor nima qilib berish kerak hamma xohlaydi kam ishlasa ko'p pul topsada yo unaqa ish yo'q mehnat qilish kerak hammani hunariga qarab hammani aqliga qarab hammani hammani o'sha sharoitiga qarab ish topiladi man aytmoqchimanki mana shunaqa boqimandalar bo'lgandan keyin ayollar majbur bo'lyapti shunaqa oiladada oilalarda alimentga berishga hmm. majbur bo'ladi bu yerda ajrim haqida gap ketmayapti aynan erini sal bo'lsa ham qimirlatib qo'yish uchun erini hmm. sal bo'lsa ham pul topish uchun shunaqa oilalarda ham alimentga berish holatlari uchrayapti va yana bir haqli savol kelgan sahobiddin aka imom hatibimiz aytdilar aliment to'lash erkakni bo'ynida deb lekin savol deyaptilar agarda oila ayolining xiyonat sabab ajrashgan bo'lsa shunda ham erkak aliment to'lashga majburmi ayoli xiyonatda sabab bo'ladimi qo'pol qilib aytamiz shariy nikohli oilami u zagsdan o'tgan oilami shariy nikohi ham yo'q zagsi ham yo'q hech narsasi yo'q birga yashab tug'ilgan farzandimi farzandni ta'minoti otani zimmasida hali yuqorida shu shariy nikoh deb mana mahallamizni nimalari savol qildilar buyerda har qanday oilada farzand tug'ilayotganda roddomda ota so'raladi ota falonchi deb metrikaga yozsa bo'ldi shuni o'zi asos bo'ladi ota familiyasi yozilmaydi deganlar ham bor ana familiya bilan chiqadi ota familiyasi yozilmaydi masalan farzandimni biologik otasi falonchi ism aytadi o'sha ism yoziladi unda endi haligi dnk masalasi o'rtaga chiqadi qizim to'rt yuz <laughs> ellik ming ikkita farzandiga aliment oladi eng kam ish haqiga qo'ygan qo'ygan nima qilaylik iltimos qilaman maslahat bering ikkita farzand uchun demak to'rt yuz ellik ming so'm aliment olinar ekan demak ko'proq olishni xohlayaptilar ko'proq olish masalasini majburiy ijrochidan bilish kerak boyagi gapirgan gaplarim sababi aliment to'lovchi ishlasa eng kam oylik ish haqi emas o'sha mehnat haq to'lashni eng kam miqdori bo'yicha hisoblab chiqiladi bunda boya aytganimdek mehnat haqi to'lash miqdorini yigirma olti yarim foizdan kam bo'lishi kerak emas ya'ni o'sha summa hozirgi kunda ikki yuz yetmish to'qqiz ming so'mga to'g'ri keladi agar bu uh, albatta o'zi o'sha o'rtacha oylik ish haqi bo'yicha hisoblangan aliment ham hisoblab uh, chiqsak masalan bir oyga yetmaydi bitta farzand uchun albatta yetmaydi uh, bu masalada uh, sudga murojaat qilishlari kerak fuqarolik ishlari bo'yicha sudga borligini isbotlab bersa yana qayta ko'rib chiqiladi o'shashunga man qo'shimcha qilm <laughs> shunaqa <ka gülüyor> holatlar bo'lgan bizani amaliyotda bu ko'p bo'ladi bunaqa holatlar mana ko'z bo'yamachilik uchun ishga <laughs> joylashib olishadi faqatgina o'sha farrosh bo'lib boshqa bo'lib <laughs> mana qorovul bo'lib boshqa mana shu aynan ish okлadini oylik okladi kamroq qilib kamroq aliment to'lash uchun bunaqa paytda haqiqatdan ham lekin uh, asosiy daromadi boshqa joydan bor man boyagi aytganimdagi o'sha asosiy daromadini biladigan bo'lsa dalil yig'ib boshqa qilib guvohlarni yig'ib bu narsani aynan majburiy ijroga borib ariza beradi va sudga ham qo'shimcha davo kiritadi bu narsani sudda aynan bu ko'z bo'yamachilik bilan shug'ullanyapti mana shunaqa qilib manbanaqa uh, as, qilgan uh, aslida esa mana palonchi joyda ishlayapti tadbirkorlik qilib shuncha pul topyapti ko'tida mana mashina lekin moshina uni nomida emas mana shunaqa qilb keltirib qo'yib bersa va sud bo'lib sud jarayonida guvohlar bilan tasdiqlab bersa sud bu narsaga o'zgarish kiritib beradi xuddi mana shunday mazmunda savolda o'zi savollar mazmunan deyarli bir xil turmush o'rtog'imni aliment to'lashga yaxshigina sharoiti yetadi lekin o'zini kam ta'minlangan qilib olgan bunga qanday choralar bor deyilgan yana xuddi xuddishu xuddi shu javob o'xshash savol endi man charrosga bir tavsiyam taklifim va umuman majburiy ijro xodimlariga taklifim avvalambor shunaqa narsaga endi to'g'ri hujjat bilan ishlaysizlar to'g'ri hujjat bilan ishlaysizlar lekin oldinglarga agar pul oluvchi agar odam dalil bilan kelsa mana shunaqa bir dardi bilan kelsa shu narsaga bir jiddiy qaranglar charros jiddiy qarash kerak va o'rganish kerak bu narsani va aynan ishxonasiga so'rovnoma jo'natish kerak haqiqatdan bu ishchi kelib turadimi ishlaydimi qorovulchiligini qiladimi o'z vaqtida olayotgan pulini halol oladimi shu joylarini so'rovnoma qilib bilib aniqlash kerak sahobiddin aka mana shunday mazmundagi savollar ko'p kelyaptida sharoit yaxshi ayol biladi qancha pul topishini qanday imkoniyatga ega ekanligini lekin bular aytishgandek o'zlarini qorovulni bir kam oylik ish haqqiga ega inson sifatida ko'rsatib kam pul beryapti bunda dinimizga qanday munosabat bor aniq o'zi moddiy yaxshi lekin farzandi uchun kam mablag' to'laydi endi bilasizmi hozir bu murojaatlar to'g'ri endi aynan bitta murojaatga nisbatan mana shunday bo'ladi javob deyishimiz noto'g'ri chunki bu xasos masala uni mm. oldin aniq qo'pol qilib aytganda hozir abdujabbar aka aytganlaridek изучать qilish kerak o'rganish kerak chunki masalada ikkita tomon ham bor bitta tomon farishtavu ikkinchi tomonqarol emas ikkita tomon ham bor shu bu hassos bo'lganligi uchun o'rganish kerak lekin umum mazmun shuki farzandlar voyaga yetgunga qadar ta'minot otani zimmasida e, bu yerda bo'lishi mumkin masalan haqiqatda o'sha otani mas'uliyatsizligi otani vijdonan bir to'g'ri harakatga kelmasligi lekin uni aksi ham bo'lishi mumkin bu narsani alimentni qurol qilib olib ayol undan foydalanayotgan bo'lishi ham mumkin shuning uchun bu hassos masala bunga alohida yondashuv kerak ko'pgina ayollar kuyinib yozyaptida to'ppa to'g'ri ota bo'lib turib o'z farzandini xonadan olib chiqmasa qaramasa bitta alimentni minnat qilsa bunday erkaklarni uylanmagani yaxshi oila qurmagani yaxshi degan fikrlar ham bor Marhamat. marhamat hozir Assalomu alaykum. bor bugungi mavzu juda yam dolzarb mavzu bugungi mavzuga hammamiz bir tanu bir jon bo'lib harakat qiladigan mavzu biz ham o'zimizni hududimizda juda ko'p xalq bilan muloqotda bo'lamiz aylanamiz mana shu aytilib o'tilgan barcha muammolar ko'pincha o'sha kam ta'minlangan mablag'i kamroq oilalarda ko'proq uchrayapti negaki balki o'sha kelinchaklarimizni e, o'zlarini юридический nima deydi bilimi kamligidanmi e, o'sha majburiy byurolarga o'sha ijrochilarga e, o'zini nimasini yetkazib berolmagandanmi juda ko'p xonadonlarga kirganimizda mana shu boryapman kelyapman ertaga deyapti indingga deyapti deb qo'l siltash emas o'sha oilada o'sha qaynonasiga kelib onasiga kelib aytganda dadasiga kelib aytganda janjallar ko'payyapti o'sha nimalar <laughs> ko'payapti man hozir <laughs> domilani <laughs> gapiga o'tirib juda ham qo'shilgim keldi o'sha orqaga tashlab o'sha kelin va kuyovimiz sevib turmush qurishgan ular yaxshi niyat bilan farzandga erishishgan bo'lmadimi demak orqaga <laughs> tashlab davlatimiz qancha imkoniyatlarni beryapti o'sha kelin ham sog'dir salomatdir biron bir joyga ishga joylashsa bog'chalarimizni ko'pligini qarang yoki kuyov ham farzandini axir ular farzandi uchun beradiku yoki o'sha qaynona yoki qaynotasiga qaratiladi degan gap o'zi ota ona pul to'plab farzandlarini yaxshi niyat bilan uylantirsayu yana uni bolalariga o'sha alimentga qaratilishi ham ozgina noto'g'riroq chunki chunki mana shu kichkina jajji bolalar o'sha buvi bobolarini suyukli nabirasi o'sha ajrim yoqasida turgan ajrashib bo'lgan er xotinni sevikli farzandi biz hozir aytdik um, kelajakda yaxshi ishga joylashsa hamma ham yaxshi ishga joylasha olmaydi o'sha farzandlar maktabda ohi o'sha bilim yurtlarida ularga boshqacha ko'z bilan qarashadi ular ujе hayotda sinib borishadi shunig evaziga ulardan kamdan kam yaxshi e, kasb egasi bo'lib chiqadi endi mana ba ijro majburiy biyrogimizga ham aytmoqchiman siz ko'pincha shu qidiruvda unda dedingiz mahallasida yashab turgan kuyovlar ham to'lamayapti to'g'ri shu ko'chasida yashayotganlar ham to'lamayapti opa biz o'sha borganimizda o'sha kelinlarni dod faryodi o'sha qaynonalarni asabiylashishi juda ko'p holatlarni vujudga ke keltiryapti qisqa qisqa efir <laughs> tugayapti qaynota qaynonalar oilasiga aralashib shu sababli ajrim kelib chiqyaptimi kechirasizu qaynota qaynonalar nevaralarini ta'minotini o'g'li qil olmasa qaynota qaynona qilib qo'ysin bir daqiqa ham bor xulosa sifatida qonun baribir ustuvor mamlakatimizda shu sababdan mana shu mojaroni keltirib chiqarayotganlarga murojaatingiz xulosa o'rnida marhamat xulosa o'rnida hamma aliment to'lovchi otalarga aliment pullarini demak ayolingiz uchun emas birinchi o'rinda farzandingiz uchun to'layotganingizni unutmasligingiz hamda sizni to'layotgan alimentingiz farzandingiz uchun hozirgi kunda juda ham muhimligini juda ham kerakligini anglashingiz kerakligini aytib o'tardim va aliment pullarini o'z vaqtida to'lab hech qachon qarzdor <laughs> bo'lmang deb qolgan bo'lardim rahmat bildirilgan fikrlar mulohazalar ishtirok uchun hammaga rahmat aytamiz to'g'ri aytdingiz mana shu masalaga hojat qolmasin ajrimlar bo'lmasin 500 lab savollarimiz javobsiz qoldi muhtaram tele tomoshabinlar. demak bu dolzarb mavzuga biz yana vaqt o'tib qaytamiz va o'shanda savollarga javob beramiz xulosa esa har doimgidek o'zingizdan yana efir orqali ko'rishguncha xayr salomat bo'ling